Distsiplinaga bo'lib 300 ochilish Ularımizga oldi va orqa qismlarga qora suvlarni yozamiz. Ularımizga ishlatilgandan keyingi holat. Tanishtiring zavodimiz. Fuqarolik ishlari bo'yicha maslahat bo'yicha. Davlat xavfsizlik xizmati tezkor vakillari bilan birgalikda tezkor tadbir o'tkazilyapti. Politsiyachi o'rtasida qanaqa holat yuz berdi, tushuntirib bersangiz. Keldi, ajrim so'radi, o'zini ishi bo'yicha va sud qarori bekor bo'lgan ajrimini berish uchun kelishsa, majburiy ijro olib boraman dedi, shuning uchun. Qancha so'raysiz? Shu 300 AQSh dollari. Hozir. Ha, Qani? 300. O'rtoqasizmi? Qo'llar imkoni bormi? Qani qarang. Kim kerak? Ochasi rangdagi qo'llarda kukun qoldiqlari mavjud. Shimlarning o'ng tarafida ham kukun qoldiqlari mavjud. Mana. Ko'rdinglar? Sanab o'taman. 1, 2, 300. 3 kupyurdan bo'lib 300 AQSh dollari. Pullarimiz, qora so'zlari, yozuvlari mavjud. Qayerda o'tirganingiz? Politsiyachilik o'tirgan. Siz kollejni qaysi kollejni o'qidingiz? Chap qo'l, o'ng qo'lni, o'ng qo'ldan oldingiz. Kollej shunday soldi, shundaymi? Xolislarda savollar bormi? E'tirozlar bormi? E'tirozlar yo'qmi? Yo'q, e'tiroz yo'q. Xullas, jarayonni yakunlaymiz.